Mustaqillik tufayli qabul qilingan qonunlar va amalga oshirilayotgan islohotlar har bir inson o'zi tanlagan kasb bilan erkin shug'ullanish imkonini berdi. Diyorimizda soat 7. Shu hunarni o'rganib kam bo'lmadim. Hunarim xuddi nonning o'zidek aziz. Kasbim orqasidan ro'zg'orim obod bo'ldi. Farzandlarim kamolini ko'rayapman. Shukrki, orzu-havaslarim ham ro'yobga chiqmoqda. Bolalarim mening hunarimni ham, dunyoviy ilmlarimni ham egallamoqda. Bitta hunar egasining armoni ushalgani shuda edi. O'qituvchilik bu buyuk kasb. Muallim nomini ko'tarib yurish esa buyuk sharaf hisoblanadi. Mustaqillik esa ana shu sharafni o'qituvchiga qaytarib berdi. Istiqlol atalmish ushbu ne'matni ko'z qorachig'imizdek avaylaydi. Ustozlarimiz aytishardi, bu kasbni mashaqqat og'ir, degan non ishiram. Mana 20 yildirki shu hunar bilan shug'ullanib, kam bo'ladi. Ilohim mustaqil vatanimizga ko'z tegmasin. Xalqimiz qog'ozbozlikni hech ham xush ko'rmaydi. Byurokratik to'sqinliklarga esa toqati yo'q. Markazimiz ham aynan shu maqsadlarda tashkil etilgan bo'lib, bizning eng asosiy vazifamiz insonlarga davlat xizmatlari ko'rsatishda yengilliklar yaratishdan iboratdir. Yoshi ulug'larimiz, dasturxonimiz to'kin, rizqimiz butun bo'lsin deb qo'llarini duoga ochishadi. To'kin sochinchilikda, mo'l ko'lchilikda gap-ku. Buning uchun tongdan tungacha mehnat qilsam-da charchoq nimaligini bilmayman. Mehnatlarim evaziga oilamga rizq va barokat kiradi. Bularning barchasi mustaqillik tufayli keldi. Dardiga malham izlagan har bitta bemorga shifo topolsam, umriga umr qo'shsam, hayot chirog'ini qayta yoqolsam, o'zimni baxtiyor his etaman. Kasbim menga faxr beradi. Ксана Шизофатина. Очень давно занимаюсь спортом, и с самого детства наше правительство сильно помогает спорту. Когда ты чувствуешь, что тебя поддерживают, хочется тренироваться еще и еще и добиваться каких-то результатов. Стоять на первом месте, слушать гимн свой, она такая непередаваемое ощущение. Ajdodlarimiz bu soha bilan qadimdan shug'ullanib kelishgan bo'lsa-da, hech qachon o'zbek kulolchilik san'ati hozirgidek dunyoga dong taratmagan bo'lsa kerak. Bu esa katta faxr beradi menga. Mamlakatimizda davom etayotgan bunyodkorlik ishlari, qurilishlar meni xursand qilgan kabi hayratga ham soladi. Bunday baland-baland imoratlarga mustaqillik sabab erishdik deb o'ylayman.